Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana uzum qalamchalarimiz ham sotuvi boshlandi. Avatar, Manukur, Finger, Mers, So'g'diyona, Damski, Ketmonsopi, Husayni, F1, Shohanak, Kishmish, Rizamat, Xirmana, To'sqora, Toyfiq, ko'chat va qalamchalari sotiladi. Telefon qilaverasizlar. So'g'diyonadan a'lo sifatli mayiz bo'ladi, Avatardan ham. Mana Avatar pishdi, juda ham shirin bo'lib pishdi, juda ham qand, asal bo'ldi. F1 ham a'lo sifatli uzum bo'ladi, juda ham mazasi zo'r. Qalamcha va ko'chatlarni sotuvi davom etadi. Dastlabki ham qilaveramiz. Aloqaga chiqaverasizlar.